Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash har bir yo'l harakati qatnashchisining mas'uliyatiga bog'liq. Bugungi kunda diqqat piyoda tadbirlarining o'tkazilishi, piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish bilan bir qatorda piyodalarda yo'l harakati xavfsizligi madaniyatini oshirishga xizmat qiladi. Ana shunday targ'ibot tadbirlaridan biri Chilonzor va Uchtepa tumanidagi chorrahalarda ham o'tkazildi. Mazkur tumandagi chorrahalarda piyodalar tomonidan yo'l harakati qoidalarining 19-bandi buzilish holatlari ko'p uchramoqda. Eslatib o'tamiz, yo'l harakati qoidalarining 19-bandiga binoan piyodalar o'z joyidan o'tayotganda telefondan gaplashishi, teleaudio mahsulotlaridan foydalanishi, umuman olganda diqqatni chalg'ituvchi har qanaqa elektron vositadan foydalanishi mumkin emas. Bu uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasida javobgarlik ham belgilangan. Shuningdek, yo'llarda qoidalarni chetlab o'tgan piyodalarga nisbatan belgilangan tartibda chora ko'rilmoqda. Yo'l yo'lakchasida naushnik, Bluetooth orqali quloqchinlarda foydalanish mumkinmi? Mayor Abdujalilov, assalomu alaykum. Siz hozir piyodalar o'tish joyidan o'tayotganda yo'l harakati qoidalarini 19-bandini buzgan holda harakatlanib o'tyapsiz. Biz diqqat piyoda tadbiri davomida piyodalarga nafaqat yo'l harakati qoidalarini eslatib o'tmoqdamiz, balki yo'l harakati qoidalariga amal qilgan piyodalarni rag'batlantirmoqdamiz. Diqqat piyoda tadbiri doirasida yo'l harakati qoidalariga amal qilgan piyodalar rag'batlantirildi. Velosiped nima uchun yetaklab o'tyapsiz bu yerdan? Piyodalar yo'lagidan tushdi. Tushib o'tish kerak. Demak, agar boshqarib o'tsangiz nima bo'ladi? Qoidabuzarlik hisoblanadi. Shu velosipedda o'tishgan payt shu o'tsin, telefondan foydalanishmasin, quloqchin, naushniklardan foydalanishmasin. Juda yaxshi. Sizga rahmat aytib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p. Siz yo'l harakati qoidalarini o'zingizni harakatingiz bilan atrofdagilarga targ'ibot qildingiz. O'zi velikda harakatlanish qanchalik xavfli yo'lda? Xavfli emas, agar belgilangan joyda yursa, agar katta yo'lda yurmasa. Piyodalar o'tish joyidan lekin yetaklagan holda o'tish kerak-ku. Xuddi shunaqa. Sizga rahmat aytamiz, yo'lingiz bexatar bo'lsin.